Assalomu alaykum. Men aprel oyida HGC ukolini 2 marta oldim. Ovulyatsiya bo'ldi, lekin homila bo'lmadi. 46 kunda hayz ko'rdim. HGC ukoli olsa qancha oyda ovulyatsiya bo'ladi? 46 kunda menstruatsiya ko'rishingiz bu sizda muammo borligini bildiradi. Ma'lumki, normal hayz siklida 21 kundan 35 kungacha deyiladi yoki ayrim adabiyotlarda 38 kungacha deyiladi. Ya'ni undan oshadigan bo'lsa, bu hayz buzilgan hisoblanadi. Birinchi o'rinda bu hayzni buzilishining sababini topib, buni davolash kerak. HGC ukoliga keladigan bo'lsak, HGC odatda 2 maqsadda beriladi. Bitta maqsadi follikullarni yetiltirish bo'lsa, bitta maqsadi follikullarni yoritirish. Shu maqsadda beriladi. Sizga ayni bitta siklda berilgan HGC ukolingiz o'sha menstruatsiya siklingizni o'z uchun ta'sir qiladi. Undan keyingi ta'siri yo'q, keyingi sikllarga umuman ta'siri yo'q buni. Va hozir aytib o'tganimdek, birinchi o'rinda muammoingizni topib davolash kerak. Nima uchun hayz 46 kunda kelyapti sizda? Buni sababini topib davolash kerak. Va zarurat bo'lgan holatlardagina bunday HGC bilan stimulyatsiya qilinadi. Ya'ni HGC bilan stimulyatsiya qilib, sizda homilador qilib olgan taqdirda ham asosiy kasalligingiz yo'qolmas ekan, bu bola baribir yo o'smay qoladi yoki tushib qoladi. Ko'proq ehtimolli bilan shunday bo'ladi. Shu sababli asosiy kasalligingizni topib, birinchi o'rinda o'shani davolashingizni maslahat bergan bo'lardim.